Hurmatli obunachilar, bugunga bor o'zgacha video bo'ladi. Xudo xolasa layklarni bosib, kommentni yorib, xudo xolasa Boburjon otangga rahmat, gazini bos deb tursalar, qo'yni narxini sindiraman. Bayramga bayramlik qilib chiqaramiz. Bayramlik bo'ladimi? Bayramlik bo'ladi. Hurmatli obunachilar, tayyor bo'lsalaringiz Boshladik. Boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, Ulqon uz kanalining ashaddiy muxlislari, hurmatli obunachilar, xudo xolasa bugun hafta kuniga chorshanba, barchangizga kuningiz fayzli bo'lishini tilab qolamiz. Hurmatli obunachilar, inshaalloh Boburjon videoni boshida aytgandek, bugun bir o'zgacha video qilib beramiz. Ekranni qarshisiga yaxshilab o'rnashib, layklarni bosib, kommentariyada chiroyli izohlarni qoldirib, kim qayerdan bizni kuzatyapti, kommentariyada yozib turinglar. Inshaalloh qo'ldan kelganicha chiroyli обзор qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, biz bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida shu оптом chi Boburjonni qo'rilardamiz. Assalomu alaykum, Boburjon, Eldor aka, zo'rmisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Barcha yigitlarga, hammamizga bayram arafasi muborak bo'lsin. Birga bo'lsa. Biz o'zimizni o'zimiz ham tabriklayveramiz. Shunaqa. 8-marta ham o'zimizni o'zimiz tabriklab olaveramiz, ha, Eldor aka. Shunaqa. Bugungi o'zgacha video bo'ladi. Layklarni bosib, kommentni yorib, Boburjon otangga rahmat, narxini sindirib yubor deb tursalar, xudo xolasa narxini bayramlik qilib, bugungi narx boshqacha bo'ladi. Endi qarang, Keyin bitta gap, Hop. Eldor aka, o'zim gapiray. Narxi arzon bo'lsa, solishtirasizlar, narxini bitta kommentga yozib ketinglarchi, 2025 ni qaytaraylikchi. Endi qarang, uyda agar masalan erkak kishi, o'g'il bola bo'lsa, bitta bitta qo'y olib sovg'a qilsa ham bo'laveradi. Xuddi shunday, ota onalariga, ha. Xudo xolasa, mana. Xo'p, birinchi partiyamizga son nechta, Boburjon? 20 ta, ammo 3 partiya bo'ladi, 3 kishiga, Eldor aka. Bitta Qo'ylar obunachilarga. zo'ridan. Xudo xolasa. Xo'p. Yetuk bo'g'oz, Eldor aka, qo'ylar qarang. Manzilga bo'lib yetib kelgan deydi-yu. Mana. Mana Qo'ylar yelinlar, qarang, hurmatli mana. obunachilar. Ko'rinyaptimi? Ko'rinib turibdi, ko'rinib turibdi. Eldor aka, qo'ylar qarang, mana. Mana. Sifat ham yomon emas. Sifat, gavda bosh, hamma yo'g'i zo'r. Narxida, narxini hozir bitta gapiraman, ikkinchisiga qara, qaytarg'izmaysiz. U yashini ham nima u? So'z isboti bilan deydi-yu. Hurmatli Yoshlarni ham obunachilar. ko'rsatib Bo'ylarni 80 plyusga beraveramizmi? Bo'ylari 80 plyusga olishaveradi, Eldor aka, 80 80 ga plyus olishaveradi. mana, hurmatli Keyin obunachilar. bitta ham mayda chudasi yo'q ichida. Yo'q, Bemalol ko'rib olishaveradi. Qo'ylarni bugungi sifati yaxshi ekan, 20 ta hurmatli obunachilar. Standart, bir pachka. Qachon keldi bular? Eldor aka, bugun yaqinda yetib keldi o'zi. Yangi partiyami? O'zimiz tayyorlab, ha. Hammasini tayyorladik. Assalomu alaykum, kelinglar. Boburjon, baribir sizni bilaman, kelishi bilan birinchi o'rinda oldiga hashagini Eldor aka, tashlab, buni qo'ylar qarang. Yeb ishlarni Hamma, sinab ha, olasiz. Yeb ishlarni hammasini sinovdan o'tkazdik. Mo qo'ylar. Tagini ko'rsatingchi bir. Akalar, mana lombilla yotibdi. Ha, mo dumbaga necha dumbaga, Eldor aka? Etlari ham zo'r ekan, ha. Qo'ylar qarang. Bir boshda hammasini yelini ko'rish. Bir joyga to'planglar qo'ylarni. Bitta qo'yni ham reklama qilaylik, meni qilolmay. Mana. Hamma suyali suyali zo'rini yig'di, Eldor Boburjon, aka. bu beliga T deb Standart. yozib qo'yibsiz, tozasi deganimi bu? Yo, bu o'zim ajratib olish uchun belgi qildim. Hozir 3 partiya qo'yim bor. Narxini chiroyli qilib chiqarib beraman, xudo xolasa. Xo'p, akalar, umumiy hisobda qo'ylarni sifati ko'z tegmasin, yaxshi. Rosa Boburjon aytganlaridek, bir kishi, bitta odam olib qo'ysa bo'ladigan variantda. Boburjon baribir buni ming ko'rsatib maqtaganingiz bilan narx to'g'ri kelmasa, baribir bir tiyin. Xuddi shunday. Narxini yoraman dedimmi? O ikkita arashanadan ham bor, o sariqlar ko'rsatib qo'ying bitta. To'xtang, ularni ko'rsatdim, narxini aytaylik, keyin ko'rsatamiz. Narxini o'zim aytib olaymi, siz aytasizmi? Yo'q, men aytsam, to'g'risi ikkidan pastga tushib ketib qolaman, obunachilarimiz tarafdan baribir. To'g'risi. Narxini bo'pti. Yer O'zingiz ko'kda- ayting, qarang. Siz ayting, чтобы siznikidan arzon qo'yib beray. Yo, men endi bilmayman. Sizga Siz qancha kelgan, ommanikini qancha olyapsiz, qo'ymoqchisiz. xalq. Yo, endi xalq- hammaga har xil keladi-da. Unaqada kelisha olmaymiz bor. Men hozir 2 million so'rab qo'ysam, siz baribir 1,5 million bermasangiz kerak buni. Berib yuboraman 2 million. Insofni birinchi sizga bersa, keyin bizga deydimi? Dangal aytavering, necha Hop. qo'yib beramiz? Eldor aka, 20 ta bir pachka оптом ini oladiganlarga 3 partiya qo'y qo'yaman. Eldor aka. Hop. Qo'yim ham ja ko'p emas. 3 partiya qo'y qo'yaman 3 kishiga. Hop. Ya bo'lmasam bir kishi, ikki kishi olishi mumkin. Necha pul qilib beramiz? Ikki partiya bo'g'oz, bir partiya ona bola chiqadi. Narxini 20 tasini bitta olaman desa, 20 ta bir Hop. pachka. Доставка si vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab ham ketaveradi har yerga. Kelib yoshlarni hamma yo'g'ini ko'rib olishadi. Ikkitadan tuqqan, uchinchisiga bo'g'oz. Hozir yoshlarni ochib ko'rdingmi, ko'rganmisiz? Hammasi uchinchisiga tug'adi. Ko'p gapirib yubordimmi? Ha. Men ham zerikib ketdim. Necha pul qilib beramiz? 5 million 500 dan. O'tib berasiz. 5 milliondan. O'tib beravering, Boburjon. Qarangda, Boburjon, masalan, ko'rgan odam arzonchi otasiga rahmat deb duo qilishyapti-da. Ana shu gaplarga o'zingiz bir yurakdan chiqarib bitta ayting, so'ramaydigan qilib, obunachilarimiz keyin ko'rib oqtirib olishaveradi. 5 milliondan baland. Yo, egasiga 5,5 million ham arzon. Lekin 100 mingdan foyda kam. qilaman 100 degan mingdan odamga kam. yana dangal o'tingchi. 4 million 800. O'tadigan joyingiz bormi? 4 million 700. Men so'raveraman. 4 million 600. Men so'raveraman. 4 million 500 dan ketaveradi. Bayramlar bo'ldimi? Gap yo'q. Gap 4,5 bo'lsin. milliondan ketadi. Keyin 6 millionlik qo'yga solishtirib olishaveradi bemalol. Hurmatli obunachilar, 4 million 500 dan hammasini bir joyga olinadigan bo'lsa, 4,5 milliondan eng kichkinasi Eldor aka, bayda qarang. A, sariqni ham ushlab Ketdi, ko'rsatdim-da. o'tib ketdi. Mana. Eng maydasi mana shular Eldor aka. A, Yo'q, shu lekin ikki sariqni hurmatli ham obunachilar, hozirgi kunda ko'cha ko'y bilan narx-navoni bir solishtirib ko'ringda, Xudo xolasa Mana gapga yonig'i. yo'lida bo'lyapti. Eldor aka 4,5 milliondan. 4 million 500 dan 3 ta sarig'i bor. Eng qo'ydi maydasi mana shu ikkovi. Qo'yaveraver. Yur Murod. Ko'z tegmasin, qo'ylar zo'r. Xudo 20 ta bir pachka etlari ham hamma yo'g'i Xudo xolasa zo'r. xohlasa. Qo'rani shartini ayting birinchi o'rinda. Qo'ran sharti onlayn savdo yo'q. Ustiga kelib olishadi. Gap O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi mutlaqo bepul. 20 tasini bir pachka olishadi. 4,5 million so'mdan bayramlar. Nima dedingiz? Zo'r bo'ldi, dangali zo'r bo'ldi. Men kutganimdan ham arzon bo'ldi, Boburjon. Arzon bo'ldimi? Men o'zimcha bir taxminan Endi xalqqa qo'yib qo'yaylik. Bugun 14-yanvar. Chislalar hamma yo'q ma'lumotlar bor. Endi narx ertaga bu narx bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu bizga qorong'i. To'g'ri. Biz ham masalan oqimga qarshi yurolmaymiz. Oqim To'g'ri. qayoqqa aqsa biz ham ashaqqa qaraqamiz. Men taxminim bo'yicha bir 47-48 lar qo'ysangiz kerak deb. Rosa arzon deb sizni chaqiruvdim-da o'zim. Ko'cha ko'yda baribir ko'rib yuribmiz-ku baribir. Ha. Xo'p, keyingi partiya qanaqasi bo'ladi? Keyingi partiyaga nima deysiz? Buni siz aytasiz, aytganingizdan arzon, o'ylaganingizdan ham arzon qo'yib beraman. Bo'ldi, keyingisini olib chiqamizmi? Ketdik. Ketdik. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa bu partiyaga ham kimnidir qo'rasini rosa bir qo'raq to'ldiradigan variant ekan, Boburjon. Eldor aka bir pachka Xudo xolasa yaxshi sog'liqli 15 ta buni soni. 15 ta ona. Ja ko'p emas. Hammasini Xo'p. harfini alohida qo'yamiz. Bular P harfda. Bemalol ajratib olishlari mumkin, ha? Ha, bemalol ajratib olishlari mumkin. Mana akalar. Uzoq-uzoqda tursalar, Bular ham bo'g'ozmi? uzoqroqda tur. Bular ham yetuk bo'g'oz, Eldor aka. Mana hurmatli obunachilar. Mana. Hammasi yetuk bo'g'oz. Qo'l oyoqlarini ham ko'rishlari mumkin haligi yugurib yurishlarini hali qo'l oyog'ini ko'raylik, yurgizinglar deyishadi Boburjon. Bular dalada yurganda, Eldor aka. Hurkakroq, qarang. Maxsus dikir-dikir qilib sakrab yurgan variantlardan. 15 ta Hammasi deysizmi? sog' salomat Eldor aka 15 ta soni. Yeb ichdan muammosi yo'q. Yeb ichi sog'lig'iga javob. Qachon keldi o'zi bular? Eldor aka hali kelgan. Bir soat, 1,5 soat bo'ldi. 1 soat bo'lgan bo'lsa, To'sma ag'rada tur, Murod. Xudo xolasa, Mana. Yana 1-2 kun damini olib yotsa yana ochiladi. Bu o'yla Xuddi shunday Eldor aka, hammasi yelin tashlayapti. Etlari ham yaxshi holatda Etlari ekan. ham Xudo xolasa tiniq holatda. Masalan, ozg'inni men hozircha ko'rganim yo'q. Uni dumba holatlaridan ham bilib olsalaring bo'ladi, hurmatli obunachilar. Shunday. Boburjon, hech qanaqa kamchilik ko'rmagansiz. Yo'q, hech qanaqa kamchiligi yo'q Xudo Bo'lsa xolasa. aytiladi. Ha, yeb ichishi, sog'lig'i, hamma yo'g'i Xudo xolasa zo'r. Bular yetuk bo'g'oz Eldor aka. Hali kechki emas. Hamma sifatlari ham Xudo xolasa talabga javob beradi. O'sha gap 15 ta soni qo'llab-quvvatlab komment yozmagan odamga qo'y sotilmaydi. Faqat gaziga bos otangga rahmat Boburjon deb faqat qo'llab-quvvatlab poddeshkada turasizlar, Xudo xolasa narxini biz sindirib beramiz. Hech bilan qilib beramiz buni. Hozirgilar bilan masalan ancha kuchli, to'g'rimi? Yo'q, qo'yni holati zo'r. Bir xilda-da o'zi Eldor aka bir pachka hammasi. Bugunga yomon emas qo'ylarning holati. 20 ta 35 ta xolos, soni ko'p emas. 35 ta bo'g'oz sog'lig'im bor. Narigi birinchi partiyada 20 ta, bu 15 ta Eldor aka. Narxini optim narxda chiqarib beryapti. Optimdan ham arzon bo'lyapti, Xudo xohlasa kerak bo'lsa. Xo'p, nech puldan bo'ladi? Eldor aka mayda chudasi yo'q. Haligi PR qilib, haligindaqa umuman menga kerak emas, bilasiz. 14-yanvar bugun chisla hamma yo'qdi, bilib olinglar. Undan keyin bo'ladimi, bo'lmaydimi, u bizga qarang'i. 4,5 milliondan bular ham hammasi bir pachka ketaveradi, 15 tasi. Hozir nargilarni o'zi 4,5 qo'ydingiz. Nima farqi bor, Eldor aka? Yo, endi bari partiyadan partiyaga har safar arzonlab kelganmi? 52 ga qo'yda farqi yo'q. Yo, endi sal yo'lida aytavering. Sal Bo'pti, kelishtirib. 100 mingdan kam. 100 ming bo'lsa, men 100 Bor, ming 200 mingdan kam, 200 mingdan har bittasidan Yo'q, kam. Dangal 4 million 200 mingdan 15 tasi ketaverdi. Barbar aka. Hurmatli obunachilar, 4 million 200 mingdan bir tortarga olgan akalarimizga xudo xolasa доставка lar o'sha kelgan odamni kelgan joyigacha Доставка lar uyushtirib beriladi. Mutlaqo bepul, Eldor aka. Xo'p, endi akalar, Bemalol kelishadi. Omil akadan onlayn savdo yo'q. Qo'y tepasida savdolashamiz. Kelasizlar, qo'yni ko'rasizlar, yoqsa доставка qilib beriladi. Endi shu narsani Yoqmasa qo'y aytmoqchi edim. o'zimizniki. Hurmatli obunachilar, juda ko'pchilik menga savol yo'llayapti. Nimaga onlayn savdo yo'q? Akalar, ko'zingiz bilan ko'rib Onlayn savdo deganda, Eldor aka, endi hamma har xil tushuryapti. U pul tomonida muammo chiqadi degani emas. Ha, kartadan tashlab beraman, u bu yo'q. Ha, undaqalar bizga kerak emas. Qo'y yoqadi, keyin sotiladi. U telefonda qo'y, ya katta ko'rinadi, qandaydir sizga boshqacharoq ko'rinadi. Shuning uchun kelib ko'rib, ko'zingiz bilan endi fikrimiz kimgadir to'g'ri keladi, kimgadir to'g'ri kelmaydi. Endi hammani teng ololmaymiz. Shunaqa. Hurmatli Onlayn obunachilar, savdo yo'q, kelasizlar, ko'rasizlar, yoqtirib mana meni olasizlar. masalan o'zimga ham aloqaga chiqishyapti. Pulini tashlab bersam ham, tashlab beraman desam ham jo'natib bermayapti deyishyapti. Yo'q, tepasiga kelib ko'rmasangiz ishingiz bitmaydi. Xuddi shunday. U hammasi yaxshilikka. Xuddi shunday. Xo'p, buni 4 million 200 dan qo'ydik. 4 million 200 dan доставка si O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Xudo xohlasa qo'raga kelasiz, ishingiz bitadi. Keyingi partiyamizga ona bolami? Keyingi partiyasiga ona bola. Olib chiqamiz ularni ham? Olib chiqamiz. Ketdik bo'lmasa. Shunday savdoni ichida yurgan odam. Rozi bo'lib ham bo'ldi. Men Rozimisiz? gapimni olmang, yomon siz 200 ming o'tiring demadim. Xo'p. Qaytaman, unda anaqa qaytaman. Xursand qilib Qarang, ketamiz. yo'q, rozi bo'lib ham labis. Bir martalik emas. Ey, bobur, Menga to'xtab qaranglar. tur. Bitta gapiring. Hammamiz usta kesgan-u. O'zimiz To'g'ri, o'zimiz kesmagan. to'g'ri. Ozgina xayri bo'lsin, O'shanda ha. hammamiz usta kesgan. Men bitta gapiraman. Siz 50 ming qo'shasiz, 50 ming qo'shasan. Bering endi, bering. Ey, Boburjon, ey, bering endi, qadrini Bobur. Ey, bo'ldi endi. Bor baraka, sotildi. 4 million 450 ga bitta qo'shib beradi. 4 million 450 dan ketdi. Hozir videoga chiqarib Bitta qo'shib 4,5 berasiz. million dedik-a. Aha. Bitta qo'shib beradigan bo'ldim. Bonus. Baraka, baraka. Bonus. Va'da qilinmagandi, mana bitta qo'shib berildi, Xuddi hurmatli shunday. obunachilar. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, tanish bilishlarga jo'natib Поддержка qo'yasizlar. qilib turasizlar. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, hozir bu qo'rada baqir chaqirlar bilan hozir baraka bo'ldi. Dangal Eldor qayerdan aka, kelishdi? videoni birinchisiga 20 ta qo'y chiqardik. 4,5 milliondan, ha? Ha? Biz ham Hop, kelganmiz. Sotib, gap yo'q. 20 tasini sotdik, 4 million 450 mingdan bo'ldi, bitta bonus bo'ldi. Kim qayerdan kelishib? O'shani kelin bilib qo'ying. o'zlarini. Tog'a, endi bitta videoga olib olaman. Rozi bo'lasiz. Keyinchi qayerdan keldingiz? Rishtonda. Rishton. Farg'onada bo'ladimi? He, yaqin joydan Farg'ona kelyaptilar. Rishtondan. Rishtonda. Qanchadan berdim? Ha, YouTube'ga qo'ygandim-da buni. Qanchadan berdim? Dangal, bor gap. 4 million 450 dan. Bitta Ha, bonusi nima bilan. bo'ldi? Bitta bonusga qo'shib berdim. Alloh barakani bersin sizga ham, bizga ham. Barakali Rozimisiz, bo'lsin. rozimisiz tog'a? Rozimisiz? Xursand bo'linglar. O'tkazib qo'y. Ana shuni qo'shaver. O'tkaz. Tog'a ham dangalchi ekanlar, keldilar, Dagar sразу ishni ekanlar, bitirdilar. dagarga dagar baraka bo'ldi. Ishni sразу bitirdilar. Xuddi shunday. Hurmatli Qo'llab-quvvatlab, поддержка ni ayamay yorib turinglar. Xo'p, hali 3-partiyamiz ham bor a? Ha, 3-partiyamiz ham bor. Olib chiqamiz ularni ham? Olib chiqamiz. Ketdik, hurmatli obunachilar, xudo Hop. xolasa. Yo'tal kasali bo'lsa, meniki qo'y. Boburjon, ey! Bo'lmaydi. Rishtondan Ey, yashang, yashang. milliy dish dog'larimiz kelibdi. Ey, Alloh rozi bo'lsa aka, gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Mana подарка larimiz kelishdi. Подарка ga подарка Men bor. подарка ga подарка bo'ldi. Ko'z Alloh rozi tegmasin. bo'lsa aka. Rahmat. Ana. Charchamanglar. Olib kirib qo'y. Ey, yashang, xudo xolasa inshaalloh. Yashang, yashang. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, savdo ham avjiga chiqib ketdi. Eldor aka, savdo ham avjida. Aytdim-ku, bayramlik qilaman dedim, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Chiqargan narximdan o'tib ham berdim, bonus qo'shib berdi deyishdi. Bonus bitta lekin bonus aytib ham qo'shib bermadik, a? berdim. Bonusni aytmadik Bonusni lekin. videoda aytmadik. Bonusdan tashqari edi. Bonus ham qo'shib berdik. Bonus va'da qilinmagan. Xo'p, bu Ha, yerda Xudoni yo'lida endi Eldor aka hammasi yaxshilik. nechta bu ona bola? 10 ta ona bola. 10 ta ona, 10 ta bola. Qo'chqor sog'liq nima bolalar? Bolalari 7tasimi qo'chqor, Eldor aka? 7 ta qo'chqormi? Baribir kelib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar, haligi onlayn savdo yo'q deb aytilyapti. Mana qo'chqorcha. Qo'chqor ekan. Ha, mana hammasi bolalar ovqat yeydi mana. Ya mana bu ham qo'chqorcha. Qo'chqor ekan. Yettitasimi qo'chqorcha, Eldor aka, mana qo'zini bitta qilgin ikkovini. Mana hurmatli Qo'zlar obunachilar. qara. Yes. Yeb Qo'zi baribir chiroyli bo'ladi, Boburjon, zo'r qo'zi. Eldor aka. Keyin mana mono qo'ylarim birinchisi qara. Mana shu kuchlarni ham ochib ko'rsataylik. Eldor aka, mana Arashan. Ikkita ish, birinchi qoringa. Mana bu 4 tishga o'tibdi. Endi o'tyapti Ya yerga. birinchisi ya ikkinchi qorin. Ya yosh xullas. Ha, yosh qo'ylar, qo'yavera. Xo'p, bo'ylari 75-80 oralig'ida. Xuddi shunday. Mana Eldor aka bolalari. Ko'rch, ko'rch, ko'rch. Sog'lig'imi? Qo'chqorcha, Eldor aka. Qo'chqor ekan. Qo'chqorcha. Asosan qo'chqor ekan bolalari. Ha, asosan bolalari qo'chqorcha. Xo'p, endi bularni yosh oyligini so'ragan akalarimizga menimcha 1 oy, 1,5 oygacha. Qo'zlari 1 oy, 1,5 oylik qo'zlar Eldor aka. Monosal 2 oylik bo'lmasa yo 3 oylik Ha, bo'lmasa. shunday. Asosan o'rta shu oralig'ida olsalaring bo'ladi, hurmatli obunachilar. Oday. Bu ham qo'chqorga o'xshayapti. Mana. Eldor aka mana qo'chqorcha. Qo'chqor. Mana. Yo, lekin ko'z Bolalar tegmasin. hammasi katta-katta, hammasi Bolalar ovqatga chiroyli kirgan, ekan. Ha. Xo'p, Boburjon, o'zi bugun videomizni vaqti ham cho'zilib ketdi. Endi Eldor aka vaqti cho'zildi, lekin ko'rganga arziydigan video qildik. Dangar realniy savdolari bilan bo'ldi. Narx-navolarni ham hamma yo'g'i o'zlaring bitta baho berib kommentga bitta o'zlaringni izohlaringni yozib qoldirasizlar. Nech pul qo'yamiz buni? Bo'ladiganimi? Ha, bo'ladigan Ha? aytavering, ha. Ikki partiya chiqardik, ha, yordik a narxini. Bu uchinchisi, ha. Buni ham yoraman. Birinchi partiya ketdi уже. Xuddi shunday. Birinchi partiyani jo'natib yubordik. Alloh barakasini bersin. Barakali qilsa hammamizga. Eldor aka buni 10 tasini bir pachka olishadi. 10 tani 10 ta bola. Hop. Bolalari bonus. 10 taga birga bir bonus. 10 ta olishadi, 10 ta bonusi bor. Nech pul qilib beramiz? 7 500 000 qo'ymoqchi edim. Ya, sal yo'lida Boburjon. Endi 7 million qo'ymoqchi edim. Endichi? 6 800 000 qo'ymoqchiman. Babaraka. Nima dedingiz? Kelishtiring. Ammo faqat bugun 14 yanvarga Kelishtiring 6 800 000 ketdi. Sal kelishtiring. 6 700 000 ketdi. Sal kelishtiring. 6 600 000 ketdi. Sal kelishtiring. 6 500 000 ketdi. O'tib berasizmi? 6 500 000 dan. O'ptim hammasini bir joyga o'tib berasizmi? Yana o'tay. Ha. Qancha o'tay? Ya, o'zingiz ko'ngildan chiqarib. Kelsa o'tib beraman. Bo'laveradimi? Mana shu yerda o'tsak bo'lmaydimi? Bitta bonusi bor. Barbar. Hurmatli obunachilar, 10 tona bola 6 million Yo'q. 500 dan ketaveradi Eldor aka. Ha. Bunisini sal oyog'i qarang. Oyog'i oqsoqlanib qoldi hozir, ha? Bunga sog'lig'iga javob beraman. Yonidagi qo'chqorcha bo'lasiz. 6,5 milliondan dastavkasi bilan ketadi, qarang. Tepasi savdolar, haligi tepasiga kelib, yoqdi deysa olib boramiz, yoqmadi desa o'zimizga tan. Bitta qo'y qo'shib beraman, bonus. Yo, oxirgi paytlarda haligi bonus qo'shib beraman, hali og'iz bir burchakdan ichib ketadigan bo'lib qoldi lekin. Eldor aka, hammamizga nasib qilsin. Xudo xolasa, qo'llab-quvvatlab tursa, qo'llab-quvvatlab sizlar poddeshkalaring bilan shunday qilib yuribmiz Eldor aka. Omadingiz Poddeshka bo'lsa shu. Xudo xolasa poddeshkani yorib turinglar, bundan-da ziyoda bo'lsin inshaalloh. inshaalloh. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa hammamizga mana shunaqa barakalar nasib qilsin. Inshaalloh sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz ham kundan kunga mana shunaqa zo'rlardan, arzonchi optimchilardan chiqarishdan to'xtamaymiz. Videoni nima qilamiz? Yakunlaymizmi? Videoni yakunlaymiz bugungi shu Eldor aka. Ozgina ozgina. Ozgina ozgina bayram hammamizga qutlug' bo'lsin, sog' yaxshi o'tkazinglar. Vaqtlaringni ko'p olib qo'ydik. Rozi bo'lasizlar. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, videomiz mana shu yerda yakunlaymiz. Oxirigacha ko'rgan akalarimizga rahmat deymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Hammaga rahmat.